Assalomu alaykum qadrli ishtirokchilar. Bugun sizlar bilan birgalikda bozorlar tushga tushuvchan trendda bo'lsa degan aksiyalarni qanday aniqlasak bo'ladi? Mana shu mavzu haqida gaplashib o'tamiz. Bozorlarda o'zi 3ta sikl mavjud. O'sha 3ta sikl haqida gaplashib o'tamiz. Birinchi o'rinda bu bull trend deyiladi. Ya'ni bull trend degani bilasizlar, aksiyalar bozori gurkurab o'sayotganda yoki o'suvchan trendligini anglatadi va o'suvchan trendlar doimo bir trendlarga nisbatan 3x harakat qilinadi. Ya'ni 3x degani, hozir men sizlarga tushuntirib beraman bu narsani. Bull trend deyiladi. Keyingisi correction deyiladi. Correction. Correction bu nima degani? Correction degani bu bozorlarda o'sha bir nuqtadan zo'r yurgandan so'ng, masalan, o'suvchan trenddan keyin bitta pullback qilib olishi bor-ku, bitta orqaga qaytib olishi, bu korreksiya deyiladi va korreksiyalar bozorlarda o'zi tipichni 10% o'rtacha bo'ladi. Eslab qo'yinglar. 10% masalan, bozorlar o'zining all time high'dan, ya'ni all time high deyiladi nuqtasidan, masalan, aytaylik, bozorlar mana bu trend nima ekan? Mana bu trend bull trend, to'g'rimi? Bull trend. Keyin bu bull trendda mana eng pikiga yetib keldi va pikiga yetib kelishdan boshlab turib qaytishni boshladi. Buni ATH deb nomlar ekanmiz, ya'ni all time high va mana shu nuqtadan qaysidir nuqtaga kelib to'xtashi doimo, agar tushuvchanni ko'rsanglar, masalan, 3%, 4% indekslar oqdimi, ko'plab robotlar va tradingda faoliyat yuritadigan hedge fondlar bu tushishni korreksiyaga tenglashtiriladi, correctionga va 10% minus bo'lgan nuqtaga nimalar qo'yib qo'yishadi, sdelka bayga qo'yishadi. Nima uchun? Chunki bozorlarda korreksiyalar har yili taxminan 2ta 3ta bo'lib turadi. Lekin sell trendlar bular yillar davomida yokida bir gapni aytganda, masalan, koronavirusda yuz bergan narsa 3.5-2.5 oylarda juda ham tez tushib qo'yishlari bu sell trend deyiladi. Mana mana korreksiya. Korreksiyani bizaga nima foydasi bor? Korreksiya nuqtalarida kira olgan treyder, ya'ni eng chuqur nuqtasini ushlaysiz, qayini va o'sha yerdan minus 10% liniyakani tortasiz. Pastgacha va 10%ga tushishi bilan bozorda zakupatsiya boshlanadi, ya'ni aksiyalarni xarid qilish boshlanadi panikadan foydalanib. Mana shu 10%ga tushganda greed va fear degan indeks bor. Xabaringlar bormi? Fear and greed degan indeks. Hozir joyini ham ko'rsatib o'tib ketaman sizlarga. Bitta yangi ma'lumot YouTube'dagi va o'chirib qo'yman. YouTube'dagi va ko'plab o'quvchilarimizga ma'lumot, fear and greed degan indeks bor. Bu nimani anglatadi? Bozorlarda Warren Buffettni bitta gapi bor, eshitgan bo'lsanglar. Be greedy when everyone is fearless, ya'ni everyone is under the fear deylik. Be under the cautious deydi yoki be under the free when everyone is greedy deydi. Ya'ni bu degani, qachonki insonlar vahimaga tushganda bozordan, bozorda nafsingni tiymasdan turib ol deydi. Ya'ni puling qancha bo'lsa bosib ol deydi. Ishonch paydo bo'lsin bozorlar. Bozorlar qanchalik ishonch kuchayib turib, greed ko'payib ketsa, ya'ni nafsi jilovlanib, yana yuradi, sotmaymiz, o'sha paytda bozordan qo'rq deydi. Ya'ni bi anaqa deydi, qo'rqinch paydo bo'lsin deydi. Mana fear and greed index. Bu fond bozoriga tegishli. Hozir nima ekan bozorimiz? Neutral. Neutral degani 50-50, ya'ni bozorlar hozir arosatda. Tepaga ham, pastga ham. Treyderlar hozir bozorga neutral qarayapti. Greed qaralgan paytida yoki extreme greed bo'lganda, mana shunda ana mana bu liniya ko'rasan, mashinaning anaqasiga o'xshaydi, spedometrga o'xshaydi. O'shunda pastga yurganda hamma aksiga yurishni boshlaydi. Nima olsangiz, 90% aksiga yurishni boshlaydi. Agar mana bu narsa sekin firga o'tadi hozir, firga o'tganda nima olsangiz pastga qarab ketadi. Ya'ni oqim pastga bo'ladi. Qarachi, Warren Buffett qoidasi bo'yicha mana shu ko'rsatkich 47 25 dan tushdimi zakupatsiya qil deydi, ya'ni o'sha nima bo'lsa pokupka buy deb bos deydi. 25 dan tushgan 20 larga tushdimi, hali bir xil treyderlar bor, katta investorlar bor, ularning fikri bo'yicha uyini sotib kir deydi bozorga. Chunki shunaqa darajada bo'lar ekanki, extreme fearga tushgan narsalar qaytib gridga chiqqandan kamda 50% yurib beradi. Bu sizlarga yangilik, to'g'rimi? Masalan, fear and greed. Mana fear and greed deb bozasizlar, bozorni holatini ko'rsanglar bo'ladi. Ekstrem fearga, o'sha fearga o'tdimi? O'tgan taqdirda bilingki, bozor yana taxminan bir 5%, 6% indekslar tashiydi. Fearga o'tdi. Bu ham ana signal bu. Signal bo'ladi bozorda umumiy makro signal. Makro signal degan fearga o'tdi, bo'ldi, sizlar bozordan chiqishingiz kerak. Chunki ekstremgacha olib borishadi. Fearga o'tdimi ekstrem? Agar greedga o'tdi-yu, bozor kirishingiz kerak, ekstremgacha olib boradi. Ya'ni mana spidometr bu yoqqa o'tsa, xuddi RSI ga o'xshash narsada, RSI da ham 50 degan o'rgan bor, 70 dan 30 gacha. 50 dan bu yoqqa o'tdimi gridga,
Traderlar bunu do ekstremga olib borishadi. Çünkü shunchalik ishonch paydo bo'ladi-ku. Hozir neutral. Nima qilish tavsiya berasiz? Hozir Warren Buffettning g'oyasi bo'yicha ham bu yerda kirib bo'lmaydi. Toki qaysi yo'nalish tanlasa, men bu speedometr anaqasi. O'sha yerga qarab turib og'ishingiz kerak. Ya'ni o'zingizni strategiyangiz moslashtirishingiz kerak. Qadri ishtirokchilar, bozorlarda korreksiya juda ham uchraydi. Mana qachon oxirgi marta bosbi korreksiya bo'ldi desanglar, men sizlarga sanasi bilan yozaman. 21 iyuldan boshlab turib, toki 5 avgustgacha bozorda korreksiya bo'ldi va mana shu high dan, ya'ni 20 yildan 5 avgustgacha -10.01% oqdi. Mana shu nuqtaga keldida bozorlar bittada tiklandi. Kim eshitsa 5 avgust kuni Yaponiya bilan Amerika o'rtasidagi carry trade degan narsa bor. O'shanda panika bo'lganda 5 avgust bozorlar oqdi, Nvidia 15%, Apple'lar 10% tashadi. O'sha paytda eng tubida bozor ochilishi bilan kirib olgan odamlar oxirgi mana 5-10 kun oldin 40% la plusda edi. Hammasi 40% plusda. Tesla'ni olgan ham 40% plusda edi, qolganini olgan ham 40% plusda. Xullas, bu correction deyilar ekan. Endi bitta jumla bor, sell trend deyiladi. Qachon bozorlar sell trendga kiradi? Qachonki indekslar o'zining all time high'ida, ya'ni eng pik nuqtasidan liniyakani tortasiz, -20% bo'ladigan bo'lsa, bu -10% degan, -20% bo'ladigan bo'lsa, o'shanda rasman officially deydi, we are in the sell trend deydi. Ya'ni bizlar rasman sell trendga kirganmiz, ya'ni ayiq bozorga kirdik deyiladi. Tushundinglar? Bear market deyiladi. Bull market bor, bear market. Xuddi shunday bu bear market holat. Hozir sizlardan bitta savol bermoqchiman. Biz qaysi zonadamiz? Bulldami, correction dami, sell trend dami? Zo'r savol, ha? Da, da. Neutral, ya'ni qachon bull market ko'tamiz aka, qachon greed no ko'tarsa, to'g'rimi? Endi greed ko'tarilib, bull market o'sha all time highlarda yuradigan bo'lsak. Hozir bitta korreksiyani ko'rdik. Ya'ni bull trendning ichidagi korreksiya bor, tushundinglar? Ya'ni biz hali buqa bozordamiz. Hali ham biz buqa bozordamiz, ichidagi korreksiyani ichida yuribmiz hozirgi paytda. Ya'ni bozor qayerga yurayotganini bilmayapti. Nima uchun deb o'ylaysizlar? Chunki bozorda sentyabr oyi eng zaif oylardan biri hisoblanadi va ikkinchi fakt esa bizada kredit foizi oxirgi 4 yilda birinchi marotaba 13 kundan keyin chiqadi. Ishoninglar 13 kun bozorda juda ham tez o'tib ketadi. Va albatta ertaga Jobs report degan fundamental yangilik bor. Soat O'zbekiston vaqti bilan 5:30 da chiqadi. O'sha qanaqa bo'lib chiqishiga qarab turib, masalan, men kutayotganim yomon chiqish kerak edi. Yomon chiqib bozor otish kerak. Ko'pchilik hayron bo'ldi, ana kuni yomon chiqdi de yangilik. Otdi bozor. Nima uchun? Amerikada hozir qiluvchida turibdi iqtisodiyoti. Tushuntirib beraman, oddiy so'z bilan ishsizlik rekord darajaga oshib bormoqda. Ishlar yopilmoqda-da. Bu yoqda kredit foizimi bosimi bo'lyapti. Ya'ni chunki kredit olish qimmatlashib ketgan Amerikada, kredit olmasa bizneslar nima qila olmaydi? O'zini kengaytira olmaydi. Biznes kengaytira olmasa contraction bo'ladi, ya'ni bozor sekin o'zini kompaniyalarini qisqartirishni boshlaydi. Kerak emas ishchilar yoki samaradorligi past bo'lgan ishchilarni ishdan bo'shatib turib, xarajatlarni kamaytiradi, minimizatsiya qiladi xarajatni. O'shanday holatlar yuz bermoqda. Agar bu protsessda kredit foizlari 0.25 tushsa, mana bu ishsizlik yana pikiga chiqib ketaveradi, ya'ni uchib ketaveradi. Ishsizlik ko'tarilib ketaveradi. Shuning uchun 0.5 ga tushursa yengillaydi bozor. Tushundinglar? Ya'ni hozir ana kredit olmoqchi bo'lsa, banklarda pikida turibdi protsentlar. 0.5 ga tushursa, ana protsentlar ham kamayadi, bizneslar nima qilishni boshlaydi? Pul qo'yish boshlaydi. Odamlar banka qo'yganda hozir Amerikada pullarini hammasi omonat yacheykalar, depozitlarda saqlab turishdi. Pullarni olishadi, chunki kredit omonat foiz stavkasi bor, masalan, O'zbekistonda hozir 18%dan 27%gacha bo'lgan narsa Amerikada sekin tushdi boshlaydi qadrishtoshlar. Demoqchi bo'lganim, biza mana bu zonadamiz. Arosatda turibdi hozir bozor, qatki yurishi bilmasdan turib, lekin sell trendga tortmoqchi. Endi bugungi mavzuyimizni tushuncha berib ketdim-da, nimaligi o'zi bull trend, nima sell trend, correction. Bozorlar tushganda qaysidir sektorlar yuradi, bilasizlar? Bozorlar oqadi-yu, eng zo'r oqadigan sektor qaysi deb o'ylaysizlar? Toppa to'g'ri texnologiya, ya'ni bozorlar sell trendga tushganda addushi qombo boqadigan aksiyalar bular texnologiya bo'ladi. Kuniga 5%, 10% indamay tashlaydi. Ayniqsa SMCI'dagi kompaniyalar 20%dan tashlaydi kuniga sell trend paytlarida. O'sha paytlarda bozorda jon saqlab qolishimiz kerak, to'g'rimi? Bizda shortga ola olmaymiz. Short o'rgatilmagan. Nima qilsak bo'ladi? Masalan, mana bu bozorga kirib qolsak, mobodo o'zi signal beradi, hamma texnologiya oqishni boshlaydi. 10%dan o'tdi-yu, 10%dan pastga tushadi-yu. Aka, 10%dan tushgandan keyin manoga intiladi-da. Chunki o'sha odamlar aytadi, endi sell trendga qarab ketyapmiz deydi. Juda qattiq sell trend kelgan paytlarda shunday sektorlar bor ekanki, o'zini jonini saqlab qoladi. Bular qaysilar? Buni bilish oson, ya'ni ko'pchilik so'rashi mumkin, qayerdan bilsa bo'ladi deb turib, bizaga shunda ChatGPT ning o'zi kerak bo'ladi. ChatGPT ga kiramiz.
consumer staples deydi. Nu sizlarga mana o'rgatib qo'yaman mana shunaqa savol bilan ChatGPT ishlashda. Masalan ChatGPT ga yozamiz. Ovozli jo'natib bo'lmas ekan. Xo'p, during market sell off. During market sell off, which sectors? Aytsam oddiy. Xo'p, ko'ramiz. Mana during market sell off which sectors will rise deb yozdim. Ko'ramiz mana. During market certain sectors utilities, ya'ni hozir ko'ramiz, tushuntiramiz sizlarga oyasini. Consumer staples, hali aytdim-ku, hozir consumer staples deb chiqaradi edi. I healthcare ham ehtimol, lekin healthcare ga men ishonmayman. Healthcare yuradi deb o'ylamayman. Gold yuradi, oltin yuradi. I bu bizaga to'g'ri kelmaydi, nojoiz bo'lgan faoliyat, real estate. I telecommunication yurar ekan. Endi sizlarga savol, qaranglar. Urush paytlari ham mana shu sektorlar yurganda. Sababi aytaman. Insonni birinchi ehtiyoji nima? Birlamchi ehtiyoj. Oziqlanish. Ikkinchi ehtiyoji transport. Ya'ni uy bilan, jilyo bilan transport o'rin. Bizaga transport kerak, oziqlanish kerak, uy kerak, telekommunikatsiya kerak. Chunki koronavirus bo'lgan paytida ham har biringlar internetda o'tirdinglar, ovqatlandinglar, uylarda yashadinglar, transportda foydalandinglar vaqtida. Sell trend bo'yotdi. Hech kimga texnologiya sektoriga nisbat qilish emas, yashab qolish muhim sell trendda. Xuddi shunday mana shu sektorlar utilities. Bular nimalar? Electricity, water. Elektr kerakmi set? Ya'ni o'sha sell trendda ham suv iste'mol qilasizmi? Xuddi shu sektorlar yuradi. Mana kecha resessiya kiradi deb turib, kecha deganim, seshanba kuni bozorlar bayramdan keyin ochildi-ku, Labor Day'dan keyin Pepsi yurdi, Coca-Cola yurdi, ko'ronma Walmart yuribotdi. Mana mana shu aksiyalar sell trendda tepaga yuradi. Texnologiya pastga yuradi, ular tepaga yuraveradi. Chunki bozorda algoritm shunaqa. Texnologiya turli 11 ta sektor bor bozordagi. Asosiy sektorlar deyapti, qaranglar. Utilities deyapti, consumer staples i gold precious metals and defense aerospace. Endi bizaga defense kerak emas, qurol yarog' deyapti. Bular bizga qiziq emas. Bular ham tushadi chunki. Bular urush deb o'yladi. Telecommunication muhim, healthcare, consumer staples, utilities. Xo'p, endi Abbos bey deyishlar mumkin. Qanday qilib bu sektorlardan aksa topamiz? Juda ham oson savol bu. Savolda ham javob mana. Maps ga kiramiz, xaritaga kiramiz. Ko'rib turibsizlar, consumer cyclical bugun yuribdi, ya'ni bozor hozircha holat yaxshi bo'lgan. I mana mana bu sektorlar yurishni boshlaydi. Qaranglar, hozir men sizlarga topib beraman. Mana utilities yurishni boshlaydi. Hozir biz sell trendda emasmiz. Ya'ni sizlar aytasizlar, nimaga bular hozir qizil basic material? Chunki biz sell trendda emasmiz. Bugun texnologiya aksiyalari yurdi ko'rganmisizlar? Nvidia lar yurdi, tam Apple kompaniyalari yurdi-da, o'rin almashdi. Kecha ular oqqandi, mana bular yashildi. Endi agar har safar oqsa bular mana bunaqa inverse korrelatsiyasi bor-da. Bular pastga tushsa, utilities bilan goldlar, oltinlar tepaga chiqar ekan sell trendda. Xo'p, qanday topamiz mana utilities deb turibdi, to'g'rimi? Boramiz, screener kiramiz. Screener kirganimizdan so'ng mana screener kiramiz. Screenerdan keyin utilities degan anaqani sektorni qidiramiz. Mana sektor. Utilities tanlaymiz. Bizaga ChatGPT va xarita topdi va bu yerdan eslab qo'yinglar qadrlishtiruvchilar. Men eng asosiy e'tibor qaratadigan narsam volyumiga qarataman utilitiesdan va volyumidan bozor kapitalizatsiyasi bo'yicha ko'raman. Mana bugun Procter and Gamble degan kompaniya bor. Adashmasam mesela PCG o'sha kompaniya. Hozir ko'ramiz. Bu electricity ekan, hozir ko'ramiz qanaqa kompaniya ekan. Mana ups, access denied. Ko'rasizmi baytirin? Bozorlar tushgan paytida bular ketyapti, bu ketdi. Bu mana har kuni qanchadir protsent yurib beradi, mana mana shu aksiyalar yurishni boshladi. Asosan e'tibor beringlar volyumiga qaraysizlar. Keyingisi yana ko'ramiz. Bozor volyum, savdo hajmi yuqori, bozor kapitalizatsiyasi. Mana 73 millionlik aksiyalar olmaysizlar. Ni degan aksiya. Next Energy. Mana Next Energy va monthly'ga qo'yamiz. Bayga qarab ko'rasizlar, bull flag'i yorib, mana bu bull flag tuzgan, bull flag'i yorib turib, mana hamtimda trend line tuzib yorib yurmoqchi. 100 dollarga qarab ketmoqchi. Mana mana shunaqa topasizlar. Ya'ni bu investitsiya sifatida qaranglar, bozorda pulinglar оборотda bo'lib turish uchun sell trendlarda endi nima qilamiz degan insonlarga javob bera olaman. Xo'p. Bu yerda ham 23 milliard dollarlik kompaniya bor ekan. People kompaniyasi monthly'ga qo'yamiz, qani holatini ko'ramiz. Zo'r holati yomon emas. Mana trend line yorib o'tgan, ko'rayotgan bo'lsanglar, double bottom qilgan, double bottom yurishni boshladi, ketdi 36-37 dollarga qarab ketmoqchi. Xuddi mana mana shunaqa sektordan. Keyin qaysini aytdi? Utility zo'r yuradi. Consumer staples, ya'ni consumer staples degani bu consumer cyclical defense mi? Defense, to'ppa-to'g'ri. Defensive kiramiz, volume qaraymiz, nima bor?
Dollar Tree bor. Uni Dollar Tree anaqa halol aksiyamiz, mana bu yerda bor. Yana qaysi kompaniya bor mana? Kenvu bor mana. KVU degan aksiya bor. Buni ochamiz. Walmart ochamiz. Bu menga yoqqan mana bu aksiya bor. Celsium bor. Shu Celsiumni yaqinda olmoqchiman. Bo'ldi. Mana ketdi. Celsiumdan boshlaymiz masalan. Celsium normal tushgan. Ko'rasizlar, hozir sell trend bo'lgan taqdirda bu aksiyalar razvorot olib turib jiroyli ketadi. Faqat men nimani kutgan bo'lardim? Oylik grafikda hammer shamchiroq kutgan bo'lardim. Chunki hozir sellni bosimi bor, EMA'larni pastga olib o'tgan. Faqat anaqani razvorot kutgan bo'lardim. Walmartni ko'ramiz. Walmart ajoyib buy trendda, ko'rasizlar, chunki bozorlar uje sekin sell trendga moslashayotgani uchun Walmart yurish boshladi. 85gacha yurishni kutamiz. Va mana bu yerda weeklyda mamma aksiya bor ekan. Kenvu degan kompaniya, bu ham uje buyga o'tgan. Taxminan o'zini all time high'ga chiqsa ham 35% atrofida yur berar ekan mana oylikda. I PayPal kompaniyasi, buni oylikda ko'rdik. Qadr ishtirokchilar, bugungi darsimizda nima demoqchi bo'ldim? Ertaga masalan sell trendlarga o'tadigan bo'lsanglar, kunlik savdo qilmoqchi bo'lsanglar ham yoki swing qilmoqchi bo'lsanglar ham, mana shu sektorlarni ochib turib, ichidan yurayotgan aksiyalarni mana sizlarga Sardor top down o'rgatuvdingiz strategiyani o'quvchilarga. Top down bordi-yu, hali eng zo'r, o'sha g'oya, har kuni kandidat kerak sizlarga, masalan, har kuni daromad qilmoqchisizlar. Menga investitsiya kerak emas, Abbosbek, sell trendda ham yuradigan sektorni aniqlab bering desiz, oqib yotibdi bozor. Shuda Maps'ga kirasizda, Maps'da qaysi sektor? Endi bu yog'ini aytmayman, chunki bu kursimizda yana qanaqasi, qaysi sektor plusda bo'lsa, o'sha sizlarga strategiya o'rgatilgandek, ichiga kirib turib, tanlab savdo qilsangiz bo'ladi. Ayniqsa sell trendlarda mana bu tomon bor, mana shu tomon yam yashil bo'ladi, mana shu xavf kel, mana bu qip qizil bo'ladi. Chunki bu yo kichkinaroq obyomni egallaganda, SP500 dagi sektorlar. Shunaqa gaplar. Rahmat e'tibor uchun.